Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Kitob va daftarlaringizni tayyorlab olgan bo'lsangiz, adabiyot darsimizni boshlaymiz. O'tgan adabiyot darsimizda mustaqil bajarish uchun G'ofur G'ulom haqidagi ma'lumotlarni daftaringizga yozib, Shumbola qissasidan olingan parchani mustaqil o'qishga harakat qilish edi. Ishonamanki, siz bu topshiriqni a'lo darajada bajarib, nafaqat parchani, balki asarni to'liq holda o'qigansizlar. Demak, bugungi darsimiz Shumbola qissasi haqida fikrlashamiz. Aziz o'quvchilar, Shumbola qissasi aytishim bilanoq barchamizning esimizga Shumbola filmi keladi. Har ko'rganimizda ushbu asarni o'zimizga yangi xulosalar olamiz. Demak, biz sevib tomosha qiladigan film haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ushbu film rejissyori Damir Salimov. Kinofilm 1978-yil may oyida taqdim etilgan. Bosh rolni, ya'ni Shumbolani ajoyib aktyor Abdurayim Abduvahobov zo'r mahorat bilan ijro qilgan. Mana aziz o'quvchilar, oradan qancha vaqtlar o'tgan bo'lsa ham, bu film o'zining qiymatini yo'qotgani yo'q. Ana endi aziz o'quvchilar, asar haqida fikrlashsak. O'tgan darsimizda asar qahramoni bo'lgan Shumbola, ya'ni Qoravoy haqida qisqacha ma'lumot berib o'tgan edik. Qoravoyning o'ziga yarasha juda ham ko'p o'rtoqlari bor edi. Aynan asarda keltirilgan o'rtoqlarining nomlari bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Mahalladagi mening o'rtoqlarim: Omon, Turobboy, Yo'ldosh, Husni, Solih, Abdulla, Po'latxo'ja, Miraziz va boshqalar. Asarda barcha o'rtoqlarning turmush tarzi, ota-onasi haqida ham ma'lumotlar berib o'tadi qahramonimiz. Aynan sizga Omon o'rtog'i haqida ma'lumot keltirishimning sababini juda ham yaxshi bilasiz. Chunki uning boshdan o'tkazgan sarguzashtlarining deyarli ko'pchiligida Omon qatnashadi. Omon yolg'iz o'g'il edi. Sho'x bola bo'lgani uchun ham u juda ham ko'p o'yinlarni bilardilar. Ertalabdan kechgacha uyga kirmasdan faqatgina o'yin bilan mashg'ul bo'lgan. Aynan asarda ushbu o'yinlaridan namunalar keltirilgan. Masalan, kurash, botmon-botmon, oq terakmi, ko'k terak, bekim machoq, qushim boshi degan o'yinlari bor. Bularning barchasi oqshom o'yinlari. Uning kunduzgi o'yinlari ham bor edi. Ya'ni zumchillak, to'p o'yini shular qatoriga kiradi. Xullas, bu sho'x bola uchun, bu qahramonimiz uchun na kechasi, na kunduzi o'yin vajidan taqchillik yo'q edi. Taqchillik degani muammo yo'q. Ular kechasi ham, kunduzi ham o'yin o'ynab, sho'xlik qilib yuravergan. Ayniqsa kuz, bahor, yoz oylarida oyoq yalang yurgani uchun tuproq oyog'iga mayin tekkan. Faqat qishda biroz qiynalganlar. Shunda ham beligacha loyga botsa ham o'yinni kanda qilmagan. Ko'rdingizmi aziz o'quvchilar, qahramonimizning sho'xliklari, qahramonimizning qanday o'yinlar o'ynagani, o'rtoqlari haqida ma'lumotlar bilib boryapsiz. Ana endi qahramonimiz bir-biridan qiziqarli bo'lgan sarguzashtlarni boshdan kechiradi. Aynan o'sha sarguzashtlar qaysi voqeadan boshlanganiga diqqatingizni qarating. Ular ko'chada o'rtoqlari bilan o'yin o'ynab yurgan payti yo'ldosh o'rtog'i ularga taklif beradi. Keling birgalikda osh qilaylik deb. Bular ham rozi bo'lib, o'zlaricha oshning masalliqlarini bo'lib olishadi. Kimgadir tuz, kimgadir go'sht guruch tushsa, bizning qahramonimizga esa yog' tushadi.
xursand bo'lib uyiga chopib boradi. Uyiga chopib borsa, hovlida onasi yerdandirdi, qovoqson saqlayotgan bo'ladi. Singlisi ukalariga qarab o'tirgan edi. Qarang, qahramonimiz shu vaziyatdan qanday chiqib ketadi? Singlisini chalg'itish maqsadida uning yaxshi ko'radigan qo'g'irchog'i bilan uni avraydi. Va singlisi ichkariga kirib ketishi bilan u darhol orqa hovlidagi zaxxonaga kirib yog' oladi. Shu bilan birgalikda yangi tuxumni ham olib o'rtoqlariga yaxshi ko'rinmoqchi bo'ladi. Sekingina hovlidan bildirmasdan chiqib ketayotganda onasi ko'rib qoladi. Yoniga chorlab yordamlashishini so'raydi. Ertalabdan to kechgacha faqat bingina o'yin bilan ovorasan. Yordam bersang, ro'zg'orga qarasang bo'lmaydimi deya unga dakka beradi. Qoravoy jimgina turib eshitadi. Onasiga yordamlashish jarayonida yog' erib ketadi. Buni ko'rgan onasi uni urishib, boshiga qo'lidagi o'xlov bilan bur tushiradi. Keling, aynan o'sha joyni birgalikda o'qisak. Oyim boshimga o'xlov bilan urganda qalpoq tagida bo'lgan tuxum pachaqlangan edi. Uning sarig'i oqqaralashib, chakkamdan sirqib yuzimga oqmoqda edi. Oyim, bola bechoraning boshini yorib, qatig'ini chiqarib yubordimmi deb is chiqib ketgan ekan. Mana aziz o'quvchilar, demak, o'sha joyda qahramonimiz yugurganicha ko'chaga chiqib ketadi. Kechgacha nima qilishini bilmasdan sarson bo'ladi. Chunki o'rtoqlarining oldiga boray desa, yog' erib ketdi, tuxum pachaqlandi. Kechgacha o'ylab-o'ylab oxiri bir qarorga keladi. Ya'ni bu ammasinikiga borish. Mana aziz o'quvchilar, demak, qahramonimizning sarguzashtlari aynan mana shu joydan boshlanadi. Qahramonimiz ammasinikiga borganda ammasi uni juda yaxshi kutib oladi. Akasidan qolgan yodgorim deya bag'riga bosadi. Ammasining uyida barcha sharoitlar bor. Qushlarning turli tuman qimmatbaho turi deysizmi? Xo'rozlarning har xil turlari deysizmi? Yoki zotdor itlarning deysizmi? U uchun kerakli bo'lgan barcha jonzoti jonivorlar bor edi. Pochchasining yonida yurib, qushlarga qarardi. Pochchasi bir kun qovun sayliga chiqib ketganiga unga mas'uliyatli ish topshirib ketadi. Ya'ni qushlarga qarab boqib turishni buyuradi. Qoravoy bundan juda xursand bo'ladi va qushlarning katagiga borib, ularni qatiq bilan oziqlantirishni o'ylaydi va bozorga tushib, pochchasi bergan pulga qatiq olib keladi. Ularning idishiga qatiqni solib qarab turadi. Afsus, qirg'iylar unga qiyoq boqib umuman iste'mol qilishga harakat qilmaydi. Shunda qahramonimiz, "Ha, baribir zotdorligingiz bilinadi-da, qimmatbaho ekanligingiz. Agar aqli past tovuq bo'lganda, bir pasta paqqos tushirardi. Yana hurmatga loyiqsizki, o'zganing oldida biror narsa tanovul qilmaysiz" deydi. Shu bilan u chiqib ketib, bir pastdan keyin kelsa, qatiq yana o'sha holatda turgan bo'ladi. Endi hurmat ham shunchalik bo'lar-da, deydi-da, qatiqni majburan kumush qoshiqda qushlarga ichirishni boshlaydi. Bu holat bir necha marotaba takrorlanadi. Keyinchalik qushlar oyog'ini cho'zib yotsa, qoravoy, "Ha, qorin to'ygandan keyin bundoq qondoqda o'tiravermasdan oyoqni uzatib yotishim kerak-da, barakalla" deb ularga tasonnolar aytib ketadi. Vaqt o'tib, qarasaki, bu qushlar nobud bo'lgan bo'ladi. Boshqotgan qahramonimiz nima qilishini bilmasdan pochchasining ikkita qumrisini olib, sarguzashtlarni davom qildiradi. Asar o'qish jarayonida qahramonimizning boshdan o'tgan bir-biridan qiziqarli voqealarga duch kelasiz. Aziz o'quvchilar, qahramonimiz atrofida bo'lgan kimsalar hammasi o'z maqsadida
qoravoydan foydalanishni maqsad qiladi. 200lamachi, ziqna, xasis insonlar uning kuch-quvvatidan foydalanadi. Uning soddaligidan foydalanadi. Ushbu parchaga diqqatingizni qarating. Oyoq-qo'ling chaqqongini ipchilik etsan, sen ham axir qarab turmasdan boshqacharoq yo'l bilan bo'lsa ham tirikchiliging paydan bo'lsang edi o'g'lim. Axir kissa karmon degan gaplar ham bo'ladi. Naqdina pul ham yengil, ham qimmat, ham yashirishga oson bo'ladi. Naqdina bo'lsin bolam, naqdina bo'lsin. Mana aziz o'quvchilar, shu bolani, ya'ni qoravoyni biz yosh bola deyishimiz mumkin. Yolg'on gapirsa yoki birorta bir ishni buzib qo'ysa uni bola deyishimiz mumkin. Lekin ushbu insonlar yosh katta, bir necha qalandarlarga bosh bo'lib yurgan yosh bolani to'g'ridan-to'g'ri o'g'irlikka undashini nima deysiz? Qoravoy oldin bu vaziyatga tushunmaydi, keyinchalik esa anglab yetadi. Demak, eshon uni o'g'irlikka undayapti. Mana shunday 200lamachi insonlarning qo'shtirnoq ichidagi tarbiyasi natijasida qoravoy o'g'irlikka ham qo'l uradi. Olib kelib, o'sha o'g'irlangan molni uyda eshon bilan birga taqsimlab joy-joyiga qo'ygandan keyin mol egasi uni surishtirib kelganida shu insonning, ya'ni o'sha eshonning uyiga kelib unga undan gumon qilishni o'ziga yib bilmaydi. Mana aziz o'quvchilar, qahramonimizni shum qilgan, qahramonimizni mana shunday voqealarga duchor qilgan, uni qing'ir qishiq yo'lga boshlagan nafaqat hayot, balki atrofidagi mana shunday 200lamachi, xasis, ziqna insonlardir. Aziz o'quvchilar, darsligimizda berilgan parchadagi tarboy xislatlariga tasnif berib o'tsam. Ya'ni u injiq, ziqna, xudbin, laqma, ayyor, beg'am va xasis edi. Mana shunday odamni qoravoy qanday mot qilgani tasvirlangan. Sarguzashtlari davomida qahramonimiz sarboyning dargohiga boradi va u bilan o'zaro shartlashadi. Ya'ni sarboy uning xizmatiga yarasha qancha haq berishini aytganda Zukko hozir javob qahramonimiz o'zining ham shartlarini aytib qo'yadi. Ya'ni ba'zi-ba'zida yolg'on gapirib turishligini va unga boy ko'p ham yolg'on gapirmasligini aytib o'tadi. Sarboyning yana bitta xislati bor ediki, bo'lar bo'lmasga to'g'ri kelsin, to'g'ri kelmasin, innan keyin so'zini aytaverardi. Olma pishdi desangiz, innan keyin terish kerak desangiz, innan keyin sotish kerak desangiz, innan keyin. Vaholanki, ushbu suhbat o'sha joyda to'xtatish kerak. Agar to'xtatsangiz, innan keyinga javob bermasangiz, albatta sarboydan kaltak yeyilardi. Shuning uchun ham uning qo'l ostidagi ishlovchilar juda ham bezor bo'lib ketgan edi. Qarasaki, qimorda yutib olgan qo'rg'onda dam olib yotgan sarboyning oldiga hech kim borgisi kelmaydi. Chunki o'sha so'zi bilan hammani bezor qilib yubordi. Navbat esa qahramonimiz qoravoyga tushadi. U erta sahardan yo'lga tushadi. Yo'l-yo'lakay boyni qanday mot qilishni o'ylab boradi va boyni oldiga borganda unga tavozi bilan salomlashib, hol ahvolini so'raydi. Shu bilan voqealar boshlanib ketadi. Ya'ni shum bolaning sarboyni mot qilgan shum hazillari boshlanadi. Bu qaysi hazildan boshlanar edi? Barakalla aziz o'quvchilar. Bu dondon sopli pichoq sinishidan boshlanadi. Keyin tozi itning terisini shilish bilan to'ri qashqaning o'limi og'ilxonaga qanday o'tishgani, bo'rivoy boyvachchaning o'limi tufayli. Bu holatda sarboy o'zi bo'lari bo'lib
Холсиз бўлиб қолган пайтда, яъни индан кейинни айтишга мадори қолмаган пайтда қаҳрамонимиз яна ҳам уддабирролик қилиб, уни Адол опанинг туғиши, туғилган бола эса Бадал аравакашга ўхшашлигини айтиб, уни бироз қўштирноқ ичида хурсанд қилмоқчи бўлади. Лекин Сорибой буни эшитиб, индан кейин сўзини айтиш у ёқда турсин, хушдан кетади. Mana aziz o'quvchilar, qahramonimiz mana shunday izma xasis sarboyni qanday mot qilgani. Aziz o'quvchilar, Shumbola qissasi haqida ma'lumotlarga ega bo'lyapmiz. Keyingi darslarimizda ham aynan ushbu asar haqida, qahramonlari haqida albatta yana bilimlarga ega bo'lamiz. Ya'ni darsimizni yana davom qildiramiz. Uning uchun siz daftarlaringizga mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Eng asosiysi asarni to'liq holda o'qishga harakat qiling. Ana o'shandagina biz qahramonimizning ko'nglidan kechayotgan, qahramonimiz hayotida bo'lgan voqealarni yurak-yuragimizdan his qilishimiz mumkin. Asarni o'qir ekanmiz, albatta ushbu asar voqealari bilan o'zimiz hayotimizdagi voqealarni solishtira boshlaymiz. Demak, topshiriqlarni yozib oling. Shumbola xarakteriga xos xususiyatlarni misollar bilan daftaringizga yozing. Uning topqirligi qayerda? Uning zukkoligi qayerda? Uning hozir javobligi qayerda? Daftaringizga yozib olishga harakat qiling. Keyingi darsimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Xayr. Men doim qila olmaydigan ishni bajaraman. Shundagina men uni qanday qilish mumkinligini bilib olaman. Pablo Picasso. 21-asrda ishda muvaffaqiyat qozonish uchun zarur 8 ta ko'nikma. Bugungi taraqqiyot zamonida biror ishda muvaffaqiyat qozonish uchun oldingi asrdagi kabi bilimli bo'lishning o'zi kifoya qilmaydi. Bugun har qaysi yo'nalishda muvaffaqiyat qozonish uchun quyidagi ko'nikmalarga muhtojmiz. Murakkab muammolarni hal qilishda ko'p yechimli yondashuv. Tasavvur qiling, shifokorga kelgan bemor o'zidagi ortiqcha vazndan shikoyat qiladi. Yomon shifokor tabiiyki bemorga "Mana sizga parhez, unga amal qiling" deydi. Yaxshi shifokor esa muammoga maksimal yechim topishga urinadi. U bu vaziyatga faqat parhez yordam bera olmasligini tushunadi. Bemorning kundalik turmush tarzi bilan tanishadi, muammoni yaqindan o'rganadi. Mana shu muammoga kompleks yechim topish ko'nikmasiga ega mutaxassisga misol. Ayniqsa bu talab birinchi navbatda boshqaruv tizimi xodimlari uchun yuqori qo'yiladi. Tanqidiy fikrlash. Bu shunday ko'nikmaki, u hatto egasi oldida mavjud qoida yoki aniq ravshan ko'rinib turgan voqelikka nisbatan 100%lik ishonchga ham shubha bilan qarash shartini qo'yadi. Zarur vaziyatga nisbatan tanqidiy nuqtai nazar yoki shubhalanish jarayoni rivoji uchun ham xizmat qiladi. Albert Einstein aytganidek, muvaffaqiyat qozonishda hammasi juda oddiy. Barcha biror ishni bajarish imkonsiz deb turganda, bir jasur odam keladi-da, ularning fikriga shubha bilan qarab, o'sha ishni uddalaydi. Keyin qamrovda ijodiy fikrlash. Kreativlik, ijodkorlik, ijodiy yondashuv ko'nikmasidir. Jahondagi barcha muvaffaqiyatli insonlar, biznesmenlardan tortib rassomlargacha, mazkur ko'nikma sabab ko'zga ko'ringanlar. Kreativlik bu hali noaniq narsani noan-anaviy, o'ziga xos tarzda tasavvur qilishni anglatadi. Misol uchun, rassom va haykaltarosh Michelangelo'dan Davidning haykalini bu qadar shukuhli va mukammal yaratishda nima sabab bo'lganini so'rashganida, u shunday javob bergan: "Men ulkan marmar ichida qafasdagi qush misoli farishtani ko'rdim va uni ozod qilishni istadim." Mana shu ishga ijodiy yondashish degani, odamlarni boshqarish ko'nikmasi. Fizik olim Pyotr Kapitsaning ajoyib fikri bor. Boshqarish bu yaxshi odamlarga ishlashlariga xalaqit qilmaslikdir. Bu ko'nikmaning bahosi oltinga tengdir. Odamlarni boshqarish, ularga bor salohiyatlarni namoyon etishlariga xizmat qiladigan shart-sharoit yaratib berishni anglatadi. Odamlarni boshqarganda o'zingiz namuna bo'ling. Odamlar bilan o'zaro munosabat, odamlar bilan ishlash qum ichidan tilla izlashga o'xshaydi. Tomog'ingni achishtirgan changni emas, topayotgan tillani o'ylashing kerak, degan edi taniqli milliarder Andrew Carnegie.
Ish jarayonida har xil vaziyat bo'ladi. Kim bilandir tortishasiz, xafalashasiz. Shunda ham unga bo'lgan insoniy munosabatlaringizni o'zgartirmang. Odamlarning yaxshi jihatlariga e'tibor qaratish ham muhim ko'nikma. Hissiy aql zakovat. Atoqli olim Daniel Goleman fikrlariga ko'ra, o'z hislarini boshqarish va boshqalarning his-tuyg'ularini tushunish hayotda muvaffaqiyat qozonishda muhim ahamiyatga ega. Hissiy aql zakovat insonning hislarini fahmlay olish, farqlay olish, boshqalarning xohish va istaklarini tushunish hamda maqsad yo'lida o'z hislarini va boshqalarning hislarini boshqara olish ko'nikmasi. Hissiy aql zakovat qahr-g'azab tufayli vaziyatni yanada murakkablashtirishni oldini oladi. Masalaga xolis yondashib, aniq harakatlanishga yordam beradi. Uyda yoki oilada vaziyat taranglashsa, bu ishingizga ham ta'sir qiladi. Natijada rahbarga bilib-bilmasdan qo'pol gapirib yuborasiz. Sizning holatingizni to'g'ri tushungan rahbar esa ishdan bo'shatish o'rniga sizga o'sha kuni dam olishga ruxsat berib, kinoga borish yoki oilaviy tamaddi qilish ishni tavsiya qiladi. Ajoyib yondashuv, shunday emasmi? Mana buni hissiy aql zakovatga ega rahbar deyish mumkin. Qaror qabul qilish va xulosa yasash. Qaror qabul qilish maqsadga yoki muvaffaqiyatsizlikka uchrashga sababchi bo'ladigan oxirgi nuqta. Bu sababli ham ko'pchilik ikkilanadi. Yo'lboshchi qanchalar kuchli bo'lsa, uning qarorlari ham shu qadar maqsadli va samarali bo'ladi. Qaror qanchalik mustahkam bo'lsa, yetakchi ham shu qadar mas'ul bo'ladi. Amerikalik olim Peter Drucker aytgani kabi, muvaffaqiyatli biror ishga duch kelsangiz, bilingki, bu kimningdir jasurlik bilan qilgan mulohazali qarorning natijasi. Muzokara olib borish ko'nikmasi. Rahbar yoki mas'ul shaxs sifatida kelishuvlar qilish, o'zaro munosabatlarda aniq va tiniq rejalarni belgilab, qat'iylik bilan ikkinchi tomonga maqsadni tushuntirish, biror masala yuzasidan rozilik olish oson emas. Muzokara olib borayotgan ikkinchi tomonning nigohiga tik boqib, kezi kelganda jiddiy yoki muloyim, ammo samimiy ohangda so'zlashish kerak. Sizning bu jarayonda qat'iy, mulohazali odam sifatida ta'sirot qoldirishingiz ishning oson va ko'ngildagidek bitishiga xizmat qiladi. Muzokara olib borishda boshqalarning fikrini tahlil qilish, munosabatni aniq va chiroyli ifodalash muvaffaqiyatli kelishuvga xizmat qiladi. Xulosa: ishda yuksalish, baxtiyor yashash va muvaffaqiyatga erishishda yuqoridagi ko'nikma va qobiliyatlarning o'rni yuqori. Maktab partasidayoq ularni gaplashishga urinish sizning yorqin kelajagingizni ta'minlaydi. Assalomu alaykum, aziz va qadrli o'quvchilarim. 6-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsimizga tayyor bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib olishingiz mumkin. Masalalar yechish. Demak, siz bilan avvalgi darsda sonning karralisi va bo'luvchilari haqida o'rgangan edik. Bugun esa shu bilimlarimizni mustahkamlaymiz. 30-masalani yechish davomida oldingi darsda o'rganganlarimizni bir takrorlab olamiz. 30 sonining bo'luvchilarini topishimiz kerak. Buni qanday amalga oshirar edik? Barakalla. Birdan boshlab natural sonlarni ketma-ket tekshirib chiqamiz. Ya'ni 30 ni 1 ga bo'lish mumkinmi? Ha, demak 1 30 sonning bo'luvchisi bo'ladi. 30 ni 2 ga bo'lish mumkinmi? Ha, 30 2 ga bo'linadi. 3 gachi bo'linadi. 4 gachi bo'linmaydi. Chunki unda qoldiq qoladi. Demak, 4 ni olmaymiz. 5 ga bo'linadimi 30? Bo'linadi. 6 ga ham bo'linadi. Demak, shu yergacha biz tekshirib chiqamiz. Qolganini esa tekshirmasak bo'ladi. Chunki 5 ko'paytiruv 6 30 ga teng. Qolgan bo'luvchilarni esa topilgan bo'luvchilar orqali aniqlaymiz. Ya'ni 30 ni mana shu bo'luvchilarga bo'lib-bo'lib qolgan bo'luvchilarni topishimiz mumkin. Masalan, 30 ni 3 ga bo'lsak 10, 30 ni 2 ga bo'lsak 15, 30 ni 1 ga bo'lsak 30. Mana shu tartibda sonning bo'luvchilarini topishimiz mumkin ekan. Ana endi 19 sonini bo'luvchilarini o'zingiz topingchi. Topdingizmi? Albatta topgan bo'lsangiz kerak, chunki ular ikkitagina. 19 soni shunday sonki, uni bo'luvchilari faqat 1 va 19 ni o'zi. 54 sonining bo'luvchilarini topishga harakat qiling. 1, 2, 3 ga ham bo'linadi. 4 ga bo'linmaydi. 5 ga bo'linmaydi.
6 bo'linadi. 6 ga bo'lsak 9. Demak, 9 ga ham bo'linadi. 6 va 9 ni topganimizdan keyin esa, demak, 54 ni oldingi bo'luvchilarga bo'lib qolganlarni topamiz. Yuqorida aytganim kabi. Demak, 54 ni 3 ga bo'lsak 18, 2 ga bo'lsak 27, 1 ga bo'lsak 54. Qani keyingisini mustaqil bajarib ko'ring. 59. Buni ham tezgina topasiz, chunki unda ham bo'luvchilar soni 2 tagina 1 va 59. Endi esa keyingi sonimiz 62 ning bo'luvchilarini mustaqil topishga harakat qiling. Birdan boshlab tekshiring. 1 ga bo'linadimi? Bo'linadi albatta. 1 har doim yoziladi, chunki u har qanday sonning bo'luvchisi. 2 ga bo'linadimi? Juft son bo'linadi. 3 gachi bo'linmaydi. 4 gachi. Mana shu tartibda biz uni aniqlashimiz mumkin ekan. Sizda ham shunday sonlar chiqdimi? Agar shunday bo'lsa, 1, 2, 31, 62 chiqqan bo'lsa, siz mavzuni yaxshi o'zlashtiribsiz. Agar bu sonlarni topa olmagan bo'lsa, hali xavotirga o'rin yo'q. Biz bugun ularni mustahkamlab boramiz. Keyingi sonimiz 89 sonining bo'luvchilari topdingizmi? 1 va 89 ekan. Mana 30-masalani bajarib oldik. Endi esa keyingi topshiriqqa o'tishimiz mumkin. 37-masala. Ushbu 144, 153, 145, 150, 161, 139, 141, 165 hamda 157 sonlari orasidan 3 ga karraliklarini toping va ularni kamayib borish tartibida yozing. Buni qanday aniqlar edik? Uni karraliklarini. Buning uchun 144 ni 3 ga bo'lib ko'ramiz. Har bir sonni 3 ga bo'lib aniqlashimiz mumkin. 144 ni 3 ga bo'lsak 48. Demak, 144 3 ga karrali son ekan. 153 ni 3 ga bo'lsak 51. Demak, ma'lum bo'ldiki, 153 3 ga karrali. 145 ni 3 ga bo'lsak, bunda qoldiq chiqyapti. Demak, 145 3 ga karrali emas ekan. Keyingi sonimiz 150. 150 ni 3 ga bo'lsa 50. Demak, bu 150 3 ga karrali. Keyingi sonni o'zingiz tekshirib ko'ringchi, 3 ga bo'linadimi? Yo'q, qoldiq chiqar ekan. 3 ga karrali ekanmi 161? Yo'q, bu holatda 3 ga karrali bo'la olmaydi. Navbat 139 ga. Bunda ham qoldiq qoldi. Demak, 139 3 ga karrali emas. 141 chi? Qoldiq qolmadi. 3 ga bo'lsak 47 hosil bo'ldi. Bundan ko'rinib turibdiki, 141 3 ga karrali son ekan. 165 ni ham 3 ga bo'lib ko'ramiz. 55 hosil bo'ldi. 165 ham 3 ga karrali ekanligini bilib oldik. 157 ni 3 ga bo'lsak 52 bir qoldiq. Qoldiq bo'lganligi uchun 157 3 ga karrali bo'la olmaydi. Mana biz har birini 3 ga karrali yoki karrali emasligini aniqlab oldik. Endi esa masala shartiga ko'ra ularni kamayib borish tartibida joylashtirishimiz kerak. Faqat karraliklarni. Buning uchun karrali bo'lmagan sonlarni chiqarib tashlaymiz. Mana karrali sonlar qoldi. Kamayib borish tartibida yozishimiz uchun eng kattasidan boshlashimiz kerak. Javob sonlar ichida eng kattasi 165 ekan. Yozamiz. Undan keyin qaysi son? Barakalla 153. Keyingi son qaysi bo'ladi? To'g'ri, 150. Keyingisi 144 va nihoyat 141 ekan. Mana bu topshiriqni bajardik. Endi esa keyingisiga o'tishimiz mumkin. 38-masala. Sonlar orasidan o'zaro karraliklarini toping. 9, 22, 15, 30, 70, 81, 17, 24, 28, 42, 60, 108. Bu sonlar ichidan masalan 9 ni olaman. 9 demak, nechiga karrali? 9 ga karrali bo'lgan sonlarni topishga harakat qilamiz. 22 ga karrali emas, o'zaro 15 ga ham, 30 ga ham, 70 ga ham karrali, lekin 81 ga karrali bo'la oladi.
9 va 81 ekan. 9 108 ga ham karrali bo'la oladi. Chunki 108 ham 9 ga bo'linadi. 9 9 ga ham karrali, 108 ham 9 ga karrali. Bu yerda ham 9 o'ziga karrali, 81 ham 9 ga karrali. Endi esa keyingi songa e'tibor bering. 15 soni 30 va 15 o'zaro karrali sonlar hamda 60 ham. Bular uchalasi o'zaro karrali. Lekin birinchi holatda 81 va 108 o'zaro karrali bo'la olmaydi. Shuning uchun bularni uchalasini yozmaymiz. Bular alohida-alohida 9 ga o'zaro karrali sonlar. Endi esa boshqa sonlarni tekshirib chiqsangiz, boshqa o'zaro karrali sonlarni topa olmaymiz. Endi keyingi topshiriqqa o'tishimiz mumkin. Bu 39-chi masala sonlarning joylashishdagi qonuniyatni aniqlab 7-chi rasmdan tushirib qoldirilgan sonlarni toping. 8-chi, 9-chi rasmlar. Mana darsligingizda berilgan 7-chi, 8-chi, 9-chi rasmlarni tasviri. 7-chi rasmdan sonlarni qonuniyatini aniqlab olamiz. Gulning o'rtasida 18, yaproqlarida esa 1, 2, 6, 18, 9, 3. Qani bu sonlar nima edi? Bu sonlar atrofidagi yaproqlardagi sonlar 18 ning bo'luvchilari edi. Yodingizga tushdimi? Chunki har biri 18 ga bo'linadi. Endi yana bir narsaga e'tiboringizni qarating. 1 va 18. Qarama-qarshi turgan sonlarimizni ko'paytmasi 18 ga teng. Keyingisida ham 2 va 9. Keyingi qarama-qarshi turgan sonlarimiz 3 va 6. Ularni ko'paytmasi ham 18 ga teng. Qonuniyatni aniqlab olgan bo'lsak, endi keyingi sonlarni topishimiz kerak. Qani 8-chi rasmdan 45 ni bo'luvchilarini aniqlab olamiz. 1, 5, 3, 9 bor. Endi esa 3 ni qarama-qarshisiga nechini yozishimiz kerak? 3 ni nechiga ko'paytirsak 45 yoki boshqa usulda 45 ni 3 ga bo'lib topishimiz mumkin. 45 ni 3 ga bo'lsak 15. Mana yozib qo'ydik. 15 ham 45 ning bo'luvchisi. Endi esa mana bu 1 ning qarama-qarshi tomoniga nechini yozamiz? 45 ni 1 ga bo'lsak 45. Endi 9-chi rasmni to'ldiramiz. Bunda 12 ekan. 12 ning bo'luvchilari 1, 2, 3, 12. Qolganini topishimiz kerak. Qani 3 ni qarama-qarshisiga nechchi yozamiz? Barakalla. 12 ni 3 ga bo'lib 4 ni topishimiz mumkin. Endi esa 2 ni qarama-qarshidagi gul yaprog'i bo'sh turibdi. U yerga nechchi yozamiz? Barakalla. 12 ni 2 ga bo'lib 6 ni yozamiz. Mana bu topshiriqni ham bajarib bo'ldik. Bu juda qiziqarli topshiriq ekan, shundaymi bolalar? Endi esa keyingi topshirig'imiz. Juft va toq so'zlaridan foydalanib, to'g'ri mulohazalar hosil qiling. Birinchisi, ikkita juft sonining yig'indisi doimo qanday son bo'ladi? Buni bilish uchun siz o'zingiz misollar bilan aniqlang, xulosa chiqaring. Masalan, 4 va 2. 4 ham 2 ham juft son. Ularning yig'indisi nechchi bo'ladi? Barakalla, 6. U ham juft son. Birdaniga bittada xulosa chiqarish yaramaydi. Albatta yana bir nechta misollar bilan xulosa chiqarishingiz mumkin. Masalan, 14 va 16. Bu sonlar juft sonlar. Ularning yig'indisi nechchi bo'ladi? 30. 30 ham juft son. Mana shunday qilib, demak, berilgan mulohazani to'g'riligini bilish uchun bir nechta misollar bilan aniqlab olishingiz mumkin. Demak, ikkita juft sonning yig'indisi doimo juft bo'ladi. Biz bu mulohazani to'g'ri mulohazaga aylantirdik. Keyingisi, ikkita to'q sonning yig'indisi doimo qanday bo'lar ekan? Buni endi tekshirib ko'ramiz. Masalan, 7 ga 5 ni qo'shing, 7 va 5 to'q sonlar. Ularning yig'indisi esa juft son 12 hosil bo'ldi. Yana boshqa misol. 11 va 13 to'q sonlarning yig'indisi nechiga teng? 24 ga. 24 qanday son? Juft son. Demak, bu yerga ham juft so'zini yozamiz va mulohazani to'g'ri mulohazaga aylantiramiz. Ikkita to'q sonning yig'indisi doimo juft bo'ladi. Keyingisi, uchta juft sonning yig'indisi doimo. Buni aniqlash uchun
uchta juft sonni misol keltiramiz. Masalan, ketma-ket 2, 4, 6 sonlarni olaylik. Nechchi bo'ladi? Barakalla 12. Bunda ham juft son hosil bo'ldi. Yana boshqasi, masalan, 10, 16, 14. Nechchi hosil bo'ldi? Uchta juft sonni misol keltirdim. 10, 16, 14. 40 hosil bo'ldi, shundaymi? 40 esa juft son. Demak, bu mulohaza to'g'ri bo'lishi uchun bu yerga biz juft so'zini yozishimiz kerak ekan. Uchta juft sonning yig'indisi doimo juft bo'ladi. Uchta tog' sonning yig'indisi doimo qanday son bo'lar ekan? Buni o'zingiz tekshirib ko'ringchi. Aniqladingizmi? Bir nechta misollar bilan xulosa chiqarishingiz kerak. Uchta tog' sonning yig'indisi doimo tog' bo'ladi. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Tushunarli bo'ldimi? Bu mulohazalarni yodda saqlashingiz keyinchalik masalalar yechishingizda asqotadi. Unday bo'lsa, keyingi topshiriqqa o'tamiz. 41-masala. 3 xonali 32 yulduzcha sonida yulduzcha o'rniga qanday raqamni qo'ysak, to'g'ri mulohaza hosil bo'ladi? Barcha javoblarni toping. Keling, buni birgalikda bajaramiz. Demak, birinchisi 2 ga bo'linishi kerak ekan bu sonimiz. Ikkinchisida 5 ga bo'linadi, uchinchisida 3 ga, keyingisida esa 9 ga bo'linadi. Buni birgalikda bajaramiz. Demak, birinchisi 2 ga bo'linadi deb yozib olaylik. 2 ga bo'linadi. Demak, yulduzcha o'rniga, masalan, 0 dan boshlaymiz tekshirishni. 0 qo'yamiz. 320. 2 ga bo'linadimi? Barakalla. 2 ga qanday sonlar bo'linardi? Juft sonlar. Shuning uchun juft sonlarni ketma-ket yozib chiqishimiz mumkin. 322, 324, 326, 328. Keyingisini yozsak 330 bo'lib qoladi. Masala shartini qanoatlantirmay qo'yadi. Shuning uchun mana shu yerda to'xtaydi. Endi esa ikkinchisi 5 ga bo'linadigan sonni topishimiz kerak. Qisqaroq yozib qo'yaman. Bo'linadi deb. Demak, 320 yana 0 qo'yib tekshiramiz. 320 5 ga bo'linadimi? Barakalla, bo'linadi. Endi esa bu sondan keyingi 5 ga bo'linadigan sonni topish uchun 5 ni qo'shib borishingiz yetarli. 320 ga 5 ni qo'shsak 325 bo'ladi. 325 5 ga bo'linadi. Yana 5 ni qo'shsak 330 bo'lib qoladi. Demak, bu esa masala shartini qanoatlantirmaydi. Faqat 2 tagina son mavjud ekan. Uchinchisi 3 ga bo'linadi. Qisqaroq yozaman. Demak, 3 ga bo'linadigan son. Oldin 320 ni tekshirib ko'ramiz. U 3 ga bo'linmaydi. Endi 321 ni tekshirsak, 3 ga bo'linar ekan. 321 3 ga bo'lindi. Undan keyingi sonni topish uchun 3 ni qo'shib ketaveramiz. 324. Unga 3 ni qo'shsak 327. Bunga 3 ni qo'shsak nechchi bo'ladi? 330 bo'lib qoladi. Shuning uchun virgul emas, nuqta qo'ysak bo'ldi. Mana bu 3 ta son 3 ga bo'linar ekan. Endi esa 9 ga bo'linishini tekshiramiz. Bu 4-chi misolimiz. 9 ga bo'linishini tekshirishimiz kerak. 9 ga bo'linishini aniqlashimiz uchun 320 dan boshlab tekshirib chiqamiz. Bu sonlarning ichidan faqat 324 9 ga bo'linadi. Mana shunday qilib bu topshiriqni ham bajarib oldik. Yozishga ulgurgan bo'lsangiz, endi mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab oling. Darslikning 9-chi betidagi 44-chi, 45-chi, 51-chi, 52-chi masalalarni yechish. Mana bu topshiriqlarni o'ylaymanki, bugungi o'rganib chiqqan masalalarimiz yordamida bemalol yecha olasiz. Shunday qilib, bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashaman. Salomat bo'ling.
vaqt behuda sarflanishni yoqtirmaydi. Genri Ford. O'quvchining to'g'ri tashkil etilgan kun tartibi uning hayotidagi muhim bir qismi hisoblanadi. Turli yoshdagi bolalar uchun to'g'ri tashkil qilingan kun tartibi o'quvchini intizomga chorlaydi. Kun tartibi o'quvchi uchun nega muhim? O'quvchining vaqtini to'g'ri tashkil etish tizimi bolada haddan tashqari charchashni oldini olib, kasalliklarga chalinish ehtimoli kamayadi. O'quvchining nafaqat maktabda o'tkazadigan vaqtini hisobga olish, balki dam olish va turli to'garaklarga borish uchun sharoit yaratish lozim. Kun tartibi tufayli bolalar doim o'zining yoqtirgan mashg'ulotlari bilan shug'ullanishga imkon yaratilib, ota-onalari esa o'z yumushlari bilan bemalol shug'ullanishlari mumkin bo'ladi. O'quvchining kun tartibi qanday bo'lishi kerak? Ertalabki badan tarbiya. Ertalabki badan tarbiyani uyg'ongandan so'ng toza havoda bajarish lozim. Yaxshi havo almashadigan xona ham to'g'ri keladi. Mashg'ulotlarning murakkabligi va miqdorini bolaning ulg'ayishiga qarab asta-sekin ko'paytirib borish lozim. Ertalabki yuvinish. Bolaga har doim jismoniy mashqlarni bajargandan so'ng yuvinish va tanani toza tutish lozimligini o'rgating. Nonushta. Nonushta to'q va issiq bo'lishi lozim. U bolaning kun davomidagi 25% quvvat manbayini ta'minlaydi. Bola shoshilmasdan, xotirjam va oila a'zolari atrofida ovqatlanishi lozim. Ovqatlanish paytida gaplashish va televizor ko'rish tavsiya etilmaydi. Aks holda ovqat hazm bo'lishi qiyinlashadi. Tushlik. Tushlik bola ovqatlanishining asosiy qismini egallab, bola organizmi 40%gacha kaloriyani qabul qiladi. Tushlik paytida xotirjam muhit bo'lishi lozim. Ko'pchilik ota-onalar hozirgi bolalarga dam olish muhim emas deb hisoblashadi. Ammo bolaga maktabdan keyin 1 soat uxlab olish tavsiya etiladi. Uy vazifasi. Uy vazifasini kechki soat 16:00 dan 18:00 gacha bajarishi maqsadga muvofiq. Chunki ayni shu vaqtda organizm ish uchun ijobiy ishlaydi va samaradorlik koeffitsienti oshadi. Kechki dam olish vaqti. Uy vazifasini qilib bo'lgandan so'ng bolaga toza havoda sayr qilish juda foydali. Piyoda sayr qilish bolani biroz chalg'itadi va u tunda yaxshiroq uxlaydi. Agar bola sayr qilish o'rniga uyda xotirjam o'yinlarni o'ynashni xohlasa, unga rad javobini bermang. Kechki ovqat. Kechki ovqat soat 19:00 dan kechiktirilmaslik tavsiya qilinadi. Kechki ovqat yengil bo'lishi lozim. Uyquga ketish vaqti. Uyquga ketishdan oldin farzandingizga kitob o'qib bering va unga yoqadigan mashg'ulotlar uchun yarim soat bo'sh vaqtingizni ajratish tavsiya etiladi. Bola kun tartibiga yengil moslashishi va yaxshi uxlash uchun uni bir xil vaqtda yotib turishga o'rgatish lozim. Qish bo'lishiga qaramay, yotishdan avval bolaning xonasidagi havo almashib turish tavsiya qilinadi. Bola kechgacha o'tirmaslikka ishonch hosil qiling. Aks holda uyquning yetarli bo'lmasligi charchoq va tananing psixologik funksiyalari buzilishiga olib keladi. Yotishdan oldin bolaga kitob o'qib bering yoki maktabda erishgan muvaffaqiyatini maqtang. Zero bola yaxshi kayfiyat bilan uyquga ketsin. Good day, dear boys and girls. How are you feeling today? Nice to see you. Are you ready for the lesson? If so, we can start. Have you taken your books and notebooks? Great. Write down today's theme. Lesson 5, Uzbek and English weddings. Dear pupils, today we have a chance to compare those two countries' wedding parties and also their wedding traditions. As usual at the beginning of the lesson, let's revise and check your self-study tasks. Aziz o'quvchilar, o'tgan darsda sizga mustaqil bajarish uchun vazifa topshirilgan edi. Let's check it. Activity 2. In this activity, you should put the words into correct places. You can check looking at this table. Those words are used with the verb get. And those words are used with the verb make. Get married, get dressed, get up. Make palo, make video, and make a cake or make cakes. Don't forget, you should always use those words with this verb and also those words with make. Let's move on the main part of our lesson. Activity 2. This activity is called Find Someone Who. In order to
do this activity, let's get acquainted with the names of those boys and girls and also their relatives. Aziz o'quvchilar, siz quyidagi o'g'il va qizlarning ismlariga va ularning qarindoshlariga diqqat qiling. For example, Madina, 3 uncles. Tohir, nieces. Nodira, nephews. Said, a twin. Lola, a sister. But Davron doesn't have any brothers or sisters. Let's continue the activity. And in this activity, you can check your memory. Aziz o'quvchilar, endi sizni biz yuqorida ko'rgan rasmlar asosida quyidagi gaplarni to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Who has three uncles? Madina. Next, who has a lot of nieces? Tohir. Who has a lot of nephews? Nodira has a lot of nephews. Next, who has a twin in family? Said has a twin in his family. Next, 5, who has one sister? Lola. And the last one, who has no brothers and sisters? Davron. Davron doesn't have any brothers or sisters. Okay, let's move on. Next activity. Activity 3. In this activity, you are given several new words. You should write them in your exercise books as a dictionary. Aziz o'quvchilar, demak, bu mashqda sizga mavzumizga oid bo'lgan bir qancha yangi so'zlar berilgan. Demak, ularni daftaringizga lug'at sifatida yozib oling. Page boy. Page boy. Kelinning o'rtog'i. Ya'ni o'g'il bola o'rtog'i. Bu asosan inglizlarning to'yida kelinlarning o'zlarini biror bir jiyanlari kelinning o'g'il bola do'sti sifatida xizmat qiladi. Demak, bu aynan ingliz to'ylariga oid bo'lgan so'z hisoblanadi. Next, bride. Bride. Kelin. Bridesmaid. Bridesmaid. Kelinning o'rtog'i, qiz bola o'rtog'i. Bridegroom. Bridegroom. Kuyov. Confetti. Confetti. Mayda rangli qog'oz. Throw. Throw. Otmoq yoki irg'itmoq. Those words are helpful in our lesson today. Demak, bugungi darsimizda bu so'zlar bizga albatta yordamchi bo'ladi. Activity 4A. Look at the pictures and find differences. In the first picture, you can see an English wedding. In the second picture, you can see an Uzbek wedding. Looking at those two pictures, let's try to find differences between them. What kind of differences can you see? Demak, qanday farqlarni ko'ryapsiz aziz o'quvchilar? For example, in England, they have page boys, as I mentioned above. But in Uzbekistan, we have bride's friends. Only girls. Next. In England, they throw confetti. But in Uzbekistan, we throw different candies. And you can also write the differences you have found out. Let's move on next activity. Activity 4A. Let's read and check our opinion about the differences between an Uzbek wedding and an English wedding. This text is about an English wedding. This text was written by Sally. Let's read. Hello, my name is Sally. Today is a great day. It's my sister Victoria's wedding.
and I am a bridesmaid. I must help Victoria with her wedding dress, her hair and her flowers. The bridesmaid has a special dress too. Can you see it? It is white and green. I like it very much. My two cousins are bridesmaids too. My little brother is a page boy. In England, weddings are usually on Saturday. First we have the wedding, then we throw confetti. Then we have a big party with a cake. The cake is beautiful. After reading the text, we have information about wedding party in England. And we should complete this table in this activity, activity 4B. Let's make questions first and then answer them. Aziz o'quvchilar, keling endi bu jadvalni savol-javob qilish orqali to'ldirib olsak. You can see different wedding things in the first column. In the second column, if an Uzbek wedding has these things, we should write them down. And in the third column, if an English wedding has those things, we should write them in the third column. Okay, let's do the first all together. Do girls in Uzbekistan wear a white wedding dress? Yes. Girls wear a white wedding dress in their wedding parties. In England, girls also wear wedding dress. Next, wedding cake. Do Uzbek weddings have wedding cakes? Demak, O'zbekistonda ham to'ylarda to'y torti bo'ladimi aziz o'quvchilar? Of course. We have wedding cakes in our wedding parties. What about in Great Britain? As we read in the text, they also have wedding cakes in their wedding parties. Next, cards. Do people send wedding cards or invitation cards in Uzbekistan? Of course, we send or we give invitation cards to the guests to invite our wedding parties. What about in Great Britain? Do they have cards? We haven't read it in the text. So that's why we don't know. We don't have clear information about cards in Great Britain's wedding parties. Next, presents. Do people give each other presents in Uzbek wedding parties? Demak, bizni O'zbek to'ylarida sovg'alar beriladimi? Especially guests give different presents to the brides or bridegrooms. That's why we have presents in our wedding parties. What about in Great Britain? Buyuk Britaniyadachi? We don't know about it because we haven't read it in the text. Next, flowers. What about flowers? Do we have flowers in our wedding parties? Especially, bridegroom gives beautiful flowers to brides. So that's why we have flowers in our wedding parties. What about in Great Britain? They also have flowers in their wedding parties. Demak, ularda ham albatta gullar bilan to'y o'tkaziladi. Next, does the bride have a page boy? No, we don't have page boys in our wedding parties. Just we have bride's friends. What about in Britain? They have page boys. Page boys can be bride's nephews. What about bridesmaid? Do we have bridesmaid in our wedding parties?
Yes, we call them bride's friends. Demak, biz uni kelin yangi, ya'ni kelinning do'stlari deb ataymiz. In Britain, as we read in the text, they also have bridesmaid. Bridesmaid can be bride's nieces. Dear pupils, we have completed this activity and we can compare different things in an Uzbek wedding party and in English wedding parties. In this, looking at this table. Activity 5. Listen and repeat. I would like to mention the rhyme is very important in English poetry. In Uzbek poetry, it's very important too. Let's read the lines and you can repeat after me. Aziz o'quvchilar, keling berilgan quyidagi qisqa to'rtlikni birgalikda o'qib olsak, bunda albatta siz qofiyaga e'tibor berishingiz kerak. Something old, something new, something borrowed, something blue. This poem has rhyme too. Demak, bu she'rda ham, albatta bu to'rtlikda ham qofiya mavjud. Dear pupils, it's time to give you tasks for self-study. So, open your books to page 88. Aziz o'quvchilar, endi mustaqil bajarish uchun vazifani bilib oling. Look at lesson 5. You are given two exercises. Exercise 1 and 2. In exercise number 1, you should write the words in order. Birinchi mashqda so'zlarni tartib bilan joylashtirishingiz so'ralyapti. In exercise 2, look at activity 4B. Write 5 sentences. Demak, 4B mashqqa qarab 5ta gap yozishingiz kerak aziz o'quvchilar. It is the end of our lesson today and you have learned about Uzbek and English weddings and you could compare differences between them. It is the end of our lesson. I hope you have learned a lot about Uzbek and English weddings. And you could also compare the things between those two wedding parties. Thank you for your attention. See you next lesson. Goodbye. Keling, biroz kelajak haqida gaplashamiz va istiqboldagi mehnat resurslarini ko'rib chiqish uchun 2022 yilga nazar solamiz. Ahamiyatli jihati shundaki, bugun biz axborot inqilobi davrida yashamoqdamiz. Demak, dasturlash tillari aksariyat ertangi kun funksiyalari poydevoriga aylandi. Ushbu tashabbus Birlashgan Arab Amirliklari va O'zbekiston hukumatlari o'rtasidagi bemisil hamkorlikning natijasidir. Mazkur tashabbus xalqaro hamkorlar tomonidan bepul onlayn treninglar va sertifikatlar, shuningdek eng iqtidorli talabalar uchun eng ilg'or kurslarda o'qish uchun stipendiyalarni o'z ichiga qamrab oladi. Sizdan saytimizga kirgan holda o'sha yerning o'zida ro'yxatdan o'tish, 4 asosiy kursdan birini tanlash va 2-3 haftalik boshlang'ich kursni, keyinchalik esa sertifikat olish uchun 3 oylik chuqurlashtirilgan kursni o'tash talab qilinadi. Kelajakni yaratish shu yerdan boshlanadi. Orzularingizga bugundan boshlab erishing. Biz O'zbekiston kelajagini kodma-kod bunyod etamiz. Dasturlashni o'rganing va dasturchilarning kelgusi avlodiga qo'shiling. Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня с вами урок литературного чтения проведу я, Садыкова Дельдора Абдуллаевна. И тема нашего урока – русские народные сказки «Гуси-лебеди». Сегодня на уроке мы с вами познакомимся со сказками, вспомним, какие бывают сказки, закрепим слова с суффиксами, выражающими ласковые отношения, а также узнаем, чему учат нас сказки.
Для начала давайте мы с вами поиграем в викторину по русским народным сказкам. Надо найти пару рисунков к одной сказке. Перед вами герои сказок. Нашли? Посмотрите, Иванушка и царевна-лягушка. Журавль? С кем он должен быть? Ребята, посмотрите и найдите пары. У вас должно быть получиться вот такие соответствия. Итак, Иванушка и царевна-лягушка, журавль и лисица, дикие лебеди, Емелюшка-дурачок и волк и коза. Вспомним, какие бывают сказки. Итак, сказки бывают бытовыми, сказки о животных, а также волшебные сказки. Волшебные сказки. В волшебных сказках все необыкновенно. Люди, земля, реки, деревья, птицы, вещи. Все приобретает чудесные свойства. Топор сам рубит лес, мельница мелит зерно, печка разговаривает. В волшебных сказках всегда добро побеждает зло, благодаря какому-нибудь чуду. Сказка, с которой мы сегодня с вами познакомимся, называется «Гуси-лебеди». Для начала проведем словарную работу. Кликать, громко звать, кудель, пучок льна, приготовленный из пряжи, веретено, используется для прядения, усицы, выходное отверстие у печки, гостинец соуга, пряжа ишельгян ип, веретено дук, изба дом, ржаной джавдардан калингян, загагатать, кричать га-га-га. Это о гусях. Жили мужик да баба. У них была дочка да сынок маленький. «Доченька, — говорила мать, — мы пойдем на работу, береги братца, не ходи со двора, будь умницей, мы купим тебе платочек». Отец с матерью ушли, а дочка позабыла, что ей приказывали, посадила братца на травке под окошко, сама побежала на улицу, заигралась, загулялась. Налетели гуси-лебеди, подхватили мальчика, унесли на крыльях. Вернулась девочка, глядь, братца нет. Ахнула, кинулась туда-сюда, нету. Выбежала она в чистое поле и только видела, метнулись вдалеке гуси-лебеди и пропали за темным лесом. Тут она догадалась, что они унесли ее братца. Бросилась девочка догонять их. Бежала-бежала, увидела, стоит печь. «Печка, печка, скажи, куда гуси-лебеди полетели?» Печка ей отвечает. «Съешь моего ржаного пирожка?» «Скажу». «Стану я ржаной пирог есть, у моего батюшки и пшеничные не едятся». Ребята, это печка. Русская печка, она немножечко другая, посмотрите, какая она. Это устье. На русской печке есть и лежанка, где можно отдохнуть. Побежала девочка дальше. Стоит яблоня. «Яблоня, яблоня, скажи, куда гуси-лебеди полетели?» «Поешь моего лесного яблочка?» «Скажу». «У моего батюшки и садовые не едятся». Яблоня ей не сказала. Ребята, лесные яблоки отличаются от садовых. Вот они, дикие лесные яблочки. Они растут в лесу, в горах, на природе. Они маленькие и не очень сладкие. А это вот оно крупное, большое садовое яблоко. Побежала девочка дальше. Течет молочная река в кисельных берегах. Молочная речка, кисельные берега. Куда гуси-лебеди полетели? «Поешь моего простого киселька с молочком?» «Скажу». «У моего батюшки и сливочки не едятся».
Долго она бегала по полям, по лесам. День клонится к вечеру. Делать нечего, надо идти домой. Вдруг видит, стоит избушка на курьей ножке. Об одном окошке. Кругом себя поворачивается. В избушке старая баба-яга. Придет кудель. А на лавочке сидит братец. Играет серебряными яблочками. Это, ребята, избушка на курьих ножках. Баба-яга, придет кудель. Девочка взяла братца и побежала. Баба-яга закричала: «Гуси-лебеди, летите в погоню! Сестра братца унесла!» Сестра с братцем побежала. До молочной речки видит, летят гуси-лебеди. «Речка, матушка, спрячь меня! Поешь моего простого киселька!» Девочка поела и спасибо сказала. Река укрыла ее под кисельным бережком. Гуси-лебеди не увидели, пролетели мимо. Девочка с братцем опять побежала, а гуси-лебеди воротились, летят навстречу, вот-вот увидят, что делать. Беда, стоит яблоня. «Яблоня, матушка, спрячь меня! Поешь моего лесного яблочка!» Девочка поскорее съела и спасибо сказала. Яблоня ее заслонила ветвями, прикрыла листами. Гуси-лебеди не увидали, пролетели мимо. Девочка опять побежала. Бежит, бежит. Недалеко осталось, гуси-лебеди увидели ее, загоготали, налетают, крыльями бьют, того гляди, братцы из рук вырвут. Добежала девочка до печки. «Печка, матушка, спрячь меня, поешь моего ржаного пирожка». Девочка скорее пирожок в рот, а сама с братцем в печь, села в устьице. Ребята, ржаной пирожок – это пирожок, сделанный из ржаной муки. Джавдар бодойдан калинген пирожки сонселар. Гуси-лебеди полетали-полетали, покричали-покричали и ни с чем улетели к бабе-яге. Девочка сказала печи спасибо и вместе с братцем прибежала домой. А тут и отец с матерью пришли. Ребята, давайте вспомним, что за птицы такие гуси и лебеди. Это разные птицы. Гуси, вспомните песню «Жили у бабуси два веселых гуся». А лебедь – это царственная птица, грациозная, красивая птица. Но в этой сказке у нас гуси-лебеди – это образ одной птицы. Гуси-лебеди у нас здесь персонаж отрицательный. Они здесь показаны как воры, как разбойники, хулиганы. А теперь ответьте на вопросы. Назовите героев сказки. Что же случилось у сестрицы? Кого она встретила по дороге, когда искала братца? Где она нашла своего братца? Кто потом помогал им добраться до дома? Удалось ли им вернуться домой? А теперь ответьте на вопросы. Какой девочка была в начале сказки? Вспоминаем. Ведь девочка позабыла, что ей приказывали родители. Посадила братца на травку, а сама побежала играть со своими подружками. Совсем забыла. Как она разговаривала со всеми героями? И какие это были герои? Ведь эта сказка волшебная, и все герои наши, и печка, и яблоня, и речка, все они умеют разговаривать, значит, они волшебные. Вначале она говорила: «Стану я ржаной пирог есть!» Смотрите, как она грубо отвечала. Ну и, конечно, печка не захотела ей ответить. «У моего батюшки и сливочки не едятся!» – говорила она речке. «У моего батюшки и садовые не едятся!» – говорила она яблоне. А в конце сказки, какой она стала, эта девочка? Девочка, наверное, сделала урок для себя. И она совершенно изменилась. Посмотрите, как она говорит ласково. «Печка, матушка, спрячь меня!» Матушкой называет она и яблоню. «Яблоня, матушка,
спрячь меня. Речка, матушка, спрячь меня. А после того, как она съедает то, что просят ее волшебные герои, она обязательно говорит спасибо. Вспомним прошлую тему. Мы с вами говорили о словах, которые можно говорить с уменьшительно-ласкательными суффиксами. Какие суффиксы у нас были? Вспомнили? Дом – домик, река – речка, печь – печка, брат – братец, пирог – пирожок, сын – синий – сынок, платок – платочек. А теперь выполним упражнение небольшое. Надо добавить суффиксы. Из простых слов надо сделать ласковые слова. Не сестра, а сестрица. Не брат, а? Не мать. Не подруги. Не печь. Не яблоня. Не река. Не еж. Какие вы слова подставили? Давайте проверим. Не брат, а братец. Не мать, а матушка. Не подруги, а подруженьки. Не печь, а печка. Не яблоня, а яблонька. Не река, а речка. Не еж, а ежик. А теперь посмотрите на эти картинки. Сначала девочка встретила печку, потом яблоньку, потом речку. Затем она подошла к бабе, к избушке бабы-яги. И они убегают от гусей-лебедей. Все-таки смогла сестрица спасти своего братика. И родители привезли ей в подарок платочек. А теперь давайте попробуем составить схему пути сестрички, как она спасала своего братца. Итак, дом, печка, яблоня, речка, баба-яга. О чем мы сегодня с вами говорили, ребята? Мы с вами познакомились с русской народной сказкой «Гуси-лебеди». Вспомните, какие бывают сказки? Волшебные, бытовые, сказки о животных. Какая сказка «Гуси-лебеди»? Ведь здесь у нас с вами были волшебные помощники. Это волшебная сказка. Ребята, чему учит нас эта сказка? Как вы думаете? Во-первых, надо слушаться маму и папу, бабушку и дедушку. И, конечно же, надо любить своих братишек и сестренок. Разве можно оставлять их без надзора? Обязательно за ними нужно присматривать. Я думаю, вы согласитесь, что эта сказка нас научила быть послушными, добрыми. Девочка была грубая, а к концу сказки она стала доброй, ласковой. А еще эта сказка нас учит решительности. Девочка должна была быстро спасти своего братишку. Без этого как? И задание для самостоятельного выполнения. Я думаю, вы должны будете обязательно почитать сами выразительно сказку, ответить на вопросы и задания на странице 123, найти и выписать в тетради слова с ласковым значением, выучить пословицы, посмотреть мультфильм. Есть несколько вариантов этого мультфильма, а также нарисовать понравившийся отрывок. На этом наш урок с вами окончен. Всего вам доброго. До свидания. Ассаламу алейкум, достлар. Хозир биз биргалікті Хан Академиясының онлайн видео дарслар оламыге йол оламыз. Қаны кеттік? Ва бүгінгі мавзуйымыз манфи сонлар. Біз сіз біран жудахам қызықарлы хостаны ифадалап алдик. Күтіге 6-та гүлна жарыштырин.
Bir. Yerga mana bu trayektoriya bo'ylab tushadi. Ana endi tangens theta'ni topish ish emas. Demak, yozib olamiz.